Assalomu alaykum aziz do'stlar. Bizda yana bitta yangilik. Xo'p, ko'rib turganingizdek, mana bunday uskunalarni ijaraga beryapmiz. Kimga shunaqa uskunalar kerak bo'ladigan bo'lsa, ekranni pastdagi telefon raqamlariga murojaat qiling. Xo'p, bir boshdan tanishtirib chiqamiz. Mana bunday kompressorlarimiz bor. Ikkita xil nasadkalari bor, xapyor sepishga, kraska sepishga. Xo'p, mana bunday uskunamiz bor. Bu narsa ko'cha tekislarga, mana bu yog'i kuz fasli. Ko'cha tekislar, daraxt ekishlar boshlangan. O'shalar uchun mana bunday nasadkalar bor, yerni kovlab bemalol ishlasa juda ham qulay qiladi. Bu 3 santimetrligi, keyin 15 santimetrlik diametr nasadkalari ham bor. Bu benzinda ishlaydi. Benzinlar ham tayyorlab beriladi o'zimizda. Xo'p. Bu yoq mana derazalarga selofan qotirish uchun steplerimiz bor. Ijaraga santexnika ishlari bo'yicha santexnika utuglarimiz bor. Bundan ikkita bor, santexnika utugidan. Xo'p, bunda hamma nasadkalari mavjud. Xo'p, keyingi instrumentimiz mana bunda perfodrelimiz bor. Perfodrelimizdan ham 2 dona bor. Buni ham bemalol olib ijaraga olib ishlasangiz bo'ladi, ishingizni juda ham qulay qiladi. Keyingi instrumentimiz mana bunda lazer uskunasi bor. 3D lazer bu. Xo'p, barcha tomondan olib beradi, tepadan, pastdan. Juda ham ishingizni qulay qiladi. Keyingi instrumentimiz mana bunda mikser, malyarchi ustalarimiz uchun kerak bo'ladi. Buni o'zingiz olib bemalol ishlasangiz ham bo'ladi, juda qulay, oson instrument bo'ladi. Bunda ikki xili bor, ikkita nasadkaligi, keyingisi esa bitta nasadkaligi bor. Xo'p, keyingi uskunamiz esa bolgarka uskunasi bor. Bolgarka uskunasi 1.25 talik toshligi bor. Buni ham bemalol temir kesishlarda va boshqa ishlarda ishlasa bo'ladi, ijaraga olib. Keyingi uskunamiz svarka apparati bor. Svarka apparatimiz ham bemalol bu ham abyomda, katta-katta abyomlarda svarka qilib foydalansangiz bo'ladi apparatimizni. Keyingi instrumentlarimiz. Xo'p, mana bunday drellarimiz bor. Drellarimiz ham bemalol ishlasangiz bo'ladi. Xo'p, keyin shurpabyorlarimiz bor. Shurpabyorlarimiz hozir ijaraga ketganligi uchun videoda qo'ya olmadik. Batarkalik, bemalol tok yo'q joylaringizga olib ishlasangiz bo'ladi. Keyingi instrumentimiz mana bunday perforator, odbojnik instrumentlarimiz. Bu instrumentlarni xo'p, beton yorishlarda olib foydalansangiz bo'ladi. Xo'p, keyingi instrumentimiz mana bunday zaklovka uskunalarimiz bor. Qanaqadir ishlarga kerak bo'ladigan bo'lsa, olib foydalanishingiz mumkin, zaklovkalar ham bor. Xo'p, keyingi yangi instrumentimiz ana bunaqa doneka degan instrumentimiz bor. Buni ham makkajo'xori har xil donlik ekinlarni ekishga moslashtirilgan uskuna. Buni ham bemalol ijaraga olib ishlasangiz bo'ladi. Kimga shunaqa instrumentlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizning manzilimiz Qiziltepa tuman, Bo'stonda svetofor yonida joylashgan. Ekranni pastida telefon raqamlarini qoldirib ketamiz. Bemalol telefon qilib bog'lanib, ma'lumot olib olishingiz mumkin. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, kelib olib ketsangiz bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Bizni kuzatishda davom eting. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Azizlar, bizning manzilimiz Bo'stonda, mana bu musiqa maktabi, mana bu tomonda yonida. Qo'yib ko'rib turganingizdek, Bo'ston svetofor yonida Bo'ston domlari, mana bu tomonda Sulton to'yxonasi. Svetofordan mana Qiziltepadan to'g'ri kelishingizga mana shu joyga kelaverasizlar.